sog'liqni saqlash sohasi insonlar salomatligi bilan bevosita bog'liqligi sababli unda faoliyat yurituvchi kadrlarning malaka hamda tajribalari yetarli darajada bo'lishi shart dasturimizni ushbu sohaga aloqador xabar bilan davom ettiramiz andijon shahrida joylashgan abu ali ibn sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumi 5 oilaviy poliklinikaga biriktirilgan bo'lib bu yerda shifokorlar tomonidan muassasada ta'lim oluvchi talaba qizlarga soha sir asrorlari o'rgatilmoqda ta'lim jarayonida olgan nazariy bilimlarini amaliyotda mustahkamlash maqsadida bo'lajak hamshiralar poliklinikaga kelgan aholida vazn yurak pulsi hamda qon bosimi kabi sodda va yengil antropometrik o'lchovlarni olib borishyapti hozirda terapiya darsini amaliyotini beshinchi oilaviy poliklinikasida o'tkazmoqdamiz bu yerda bemorlarni sog'lom turmush tarzini targ'ibot etish tadbirlarida qatnashyapmiz hamda poliklinikamizga biriktirilgan hududlarga borib aholiga sog'lom turmush tarzini hamda xatlovlarda ishtirok etyapmiz shuningdek o'quvchilar poliklinika tomonidan tashkil etilgan patronaj guruhlar hamrohligida aholi xonadonlarida bo'lib antropometrik o'lchovlarni amalga oshirishmoqda ana shunday guruhlardan biri sotivoldi mo'minov xonadonida bo'ldi qizlarimizga rahmat medсестra qizlarimizga dorilarni olib kelib beradi qachon yordam dorilari kelsa toki chernobilchi ham insult bo'lgan yetti yil bo'ldi yani endi shunga har doim chiroyli qilib xabar olishib telefon qilib turishadi ikki kunda bir yana sog'ligimizni so'rab yana dorilar olib kelib berishadi kerak bo'lsa ukollar olib chiqib ketishadi bugun ham kelishdi mana rahmat ro'zani kunida charchashmasdan rahmat chiroyli qilib ko'rishib mana hol ahvol so'rashib hamma yo'g'imizni davleнияlarimizni o'lchab kilolarimizni bilib anaqa qilib ketishdi rahmat shundan so'ng ushbu mahallada istiqomat qiluvchi yana bir nuroni yurtdoshimiz maqsuda kamolovaning holidan xabar olindi birlamchi ko'rik amaliyotidan so'ng onaxonga salomatligi to'g'risida ma'lumot va ko'rsatmalar berildi